bar bo'lmasa nomini boshqa qo'yadi. Ayollarning kiyimini kiyib olib to'yma-to'y yurganlar. Ularning o'limi chiroyli bo'lmaydi. Birortasini o'limi chiroyli bo'lmaydi. Meni ular bilan tortishishligimni harakatini qilishdi. PR uchun. Men ularni ko'lankasiga ko'lankam tushishligidan nomus qilaman. Bosh kiyimsiz namoz o'qish, umuman bosh kiyimsiz yurish dinimiz bo'yicha joizmi? Ro'molni xohlagan o'raydi. Namoz namoz bo'laveradi. Kim Qur'ondan bilmasdan turib ilmsizlarcha gapirsa, oldin jahannamga tayyor joy qilib olsin degan. Ikki og'iz savol bersangiz to'xtaydi, javob bera olmaydi. Qiyomatda qanday javob beradi? Suriyaga borib shahid bo'lsam hamma gunohim kechiriladimi deganda ha degan. Dinni monopoliya qilib olgan mullalar, trolling urinishlari, hayter urinishlari yoki orqa plandagi siyosiy jinoyatchilarning urinishlaridagi gap. Assalomu alaykum, hurmatli Markaziy kanal obunachilari. Bugun biz bilan birgalikda Domla Abror Muxtor Ali. Sizlardan kelgan savollar hamda jamoamiz tomonidan tuzilgan savollar bilan intervyumizni boshlaymiz. Domla, assalomu alaykum. Avvalambor sizga hozirgi kunda eng dolzarb bo'lgan mana ijtimoiy tarmoqlarda ham bu to'g'risida munosabatingizni ko'rdik. Shunga ko'pchilik qiziqib savol bergan, savolni umumlashtirib beraman. Ya'ni shu Namangan viloyatidagi Kosonsoy tumanidagi holat yuzasidan domlani bir fikrlari, shu to'g'risida bir batafsilroq ma'lumot bersa degan savollar ko'pchilikdan kelyapti. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Ammo ba'd. Xo'p, Namangan viloyati Kosonsoy tumanida taxminan meni hisobim bo'yicha 15-20 kun bir oy bo'lib bo'lmasdan ba'zi hodisalar juda trendga chiqyotibdi. Ba'zi ukalarimiz, blogerlar va Kosonsoydagi ba'zi tub aholi ularni chaqirganligi va ular ko'zlariga qandaydir maxluq ko'ringani va bu maxluqdan xavotir bo'lishayotgani va nima bu degan ma'noda turli xil mavzular ko'tarilib yotibdi. Men avval e'tibor bermadim. Bu xuddi meni xayolimda o'yinga o'xshagan narsa bo'lib ko'rildi. Ya'ni blogerlarni odatdagi o'yinlaridan deb o'yladim. Lekin bu jiddiylashib mana hozir bugunga kelib meni shaxsiy qutichamda o'nlagan, yigirmalagan odamlar yozib iltimos deb yotishibdi. Muammo ba'zi odamlar uyda uxlay olmayapti, ayollar, bolalar xavotir va Kosonsoyda xalq talotimda juda tashvishli holat munosabat bildirsangiz deyishdi. Mana hozir shu mavzuni yana siz so'rayapsiz. Eshitib yurgan odamlar ham so'rashyapti. Avvalo biz musulmon xalqmiz. Islomga iymon keltirganmiz. Musulmon insonni hayotda qo'rqishi kerak bo'lgan yagona zot Allohdir. Allohdan boshqasidan qo'rqqan odam hamma narsadan qo'rqadi. Allohdan qo'rqqan odamdan hamma narsa qo'rqadi. Bu umumiy qoida. Agar sof ma'noda Allohdan qo'rqing, yo'lbarsni ustiga minib o'rmon aylanamiz. Bizda qo'rquv bandadan bo'lganligi uchun xavotirimizni Alloh taolo bandaga bo'ysundirib qo'ygan. Bizda haqiqiy iymon Allohdan bo'lgan qo'rquvga bog'liq bo'lish kerak. Bu umumiy qoida. Lekin Allohdan qo'rqmagan odam hamma narsadan soyasidan qo'rqishni boshlaydi. Ko'ziga ko'rinmagan narsani ikki qo'shqo'llab ko'radi. O'zbeklarda maqol bor. Qo'rqqanga qo'sha ko'rinadi deydi. Qo'rqqan sari u qo'rqib boraveradi. Xo'p, maxluq. Nima degani maxluq? Maxluq degani yaratilgan degani. Maxluq yaratilgan. Bu ma'noda Allohdan boshqa hamma narsa maxluq deyiladi. Maxluq deganda albatta qandaydir qo'rqinchli bir narsani tushunish shart emas. Hammamiz maxluqmiz. Hammamiz hammadan qo'rqish kerakmi? Yo'q. To'g'ri bo'lsangiz nimadan qo'rqasiz? Bu bir. Ikkinchidan, bunga o'xshagan vahimali narsalarni xalqning ichida ko'tarish to'g'ri emas. Xalqqa tashvishga soladi. Farazan deylik, bir kishini ko'ziga nimadir ko'rindi. Nimadir ko'rindi. Bo'ldi, u o'sha ko'ringan narsasi bo'yicha borib doktorga uchrasin. Psixologiyasi buzilgan uni. Gormonalni disbalans bo'lgan unda. Misol uchun bo'lishi mumkin. Mumkin. Insonning qoni quyuqlashsa ko'ziga nimalar ko'rinmaydi? Davleniyasi oshsa nimalar uni ko'zini bosmaydi? Bitta odamni davleniyasi oshganiga butun xalq javobgar bo'lish kerak? Noto'g'ri bu. Shar'iy nuqtai nazardan noto'g'ri.
Cinler, ha, cin taifesi var. Cinden korkuşumuz gereği mi? Yok. Cinler bizden korkuş gereği. Korkadır aslanım. İnsan kırıp borgen joyga, cin kaçıp gitedi. İnsan kırıp borgen joyda cin oturalmaydı, devam etalmaydı. Mabada devam etse Peygamber aleyhissalatu vesselam etkenler. Allah'ın namı bilen eytemen çıkıp gitlerin deyinler çıkıp gitedi deyinler. Müslüman adam hiç kaçan cinlerden korkmasın bir kere. Közge kuringenlerse, etibar bergen bursayız, ben onu baştan ahırgıcı küzetkenim yok. İşittim ortağlarından soradım. Uşa bloggerden tanış ortağlarımız var. Ulardan bazılardan soradım. Bana sizden vardım diye siz. İnformasiya bir hılmaz. Kimdir onu maymun diye yaptı. Kimdir cümbosken nemedir diye yaptı. Kimdir egirip yürüptü. Kimdir tamda uçu yürüptü diye yaptı. Ve bazıları ayet yaptı ki biz kurduk. Bizi yolgançıya çıkarmayın diye yaptı. Körgen bulsayız, közü yüzü davalayın. Halkı korkutmayın. O umumi hammaga o'tadigan narsa emas. Anaqa narsa emas. Juda ko'p narsalar bor, ko'z aldaydi. Ko'z haqiqatni ifoda qila olmaydi har doim. Shuning uchun mana shu uchun ham har bir ko'rgan narsasini gapiraverish, har bir eshitgan narsasini gapiraverish kishining yolg'onchi ekaniga kifoya qiladi degan hadis bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan sahih rivoyat. Kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bima sami'a deganlar. Eshitganini gapiraverish yolg'onchilikka kifoya. Eşitti mi yapıra vermesin, kurdu mu yapıra vermesin. Bu cemaatçiliğinin içi de yaşayarken adamımız. Bitti uzun mas ben dünyada. Ben kurganım ki hemen kulak sarışka mecbur mas. Ha mahluk var. Hemen mahluklar adamdan aslında korkadı. Bütün mahlukat adamın boyusundadır. Atını küçü, yigirmete adamdan küçülü. Lekin boynunu egip duradı adamdan. Demek ki Allah Teala şuna kadar musakhar kıp koydu. Fil 100 ta adamni kuchidan ko'p kuchi, quvvati. Lekin bo'ynini egib odamni oldida turadi. Nima uchun? Alloh taolo uni musaxhar qilib qo'ydi. Va sahhara lakum ma fil ardi jami'a. Oyat karima. Yer yuzidagi hamma narsani sizlarga bo'ysindirib qo'ydik, deyapti Alloh taolo. Ular bizga bo'ysingan. Bizga butun dunyo bo'ysunib turibdi. Odamlar 5 kishi chiqib olib jindan, mahluqdan qo'rqib yuribdi. Qanaqa bu insoniy rujulatga to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi. Butun dunyoni titratgan ajdodlarimizdan maqtaramiz, o'zimiz ko'zimizga ko'ringan sharpadan qo'rqib yuramiz. Ha, to'g'ri. Ajdodga munosib avlod bo'lish kerak. Bo'lmasa ajdodning nomini tilga olmaslik kerak. Kosonsoyi bilasizmi? Minglagan ulamolar chiqqan, minglagan. Mening bitta o'rtog'im bor. Kosoniylar haqida ilmiy ish qilmoqchi bo'ldi. Sharqshunoslik institutida qo'lyozmalar bo'limi bor. Shu yerda 70 mingga yaqin qo'lyozma bor. O'qilmagan. Maqtubotlar. Ana shu qo'lyozmalar ichida Kosoniyni, o'zimga kerak bo'lgan Kosoniyni qidirdim. 1 soat qidirdim, 1 soat Kosoniylar chiqdi. Kosoniy, Kosoniy, Kosoniy. Hammasi alohida odamlar. Men qidirgan Kosoniyga yetib bora olmadim deydi. Shunaqa joy bu joy. Butun dunyoni lol qoldirgan. Alauddin Kosoniy, o'sha joyda tavallud topgan inson. Bu kishini Badoi Sanoiy degan kitoblari bor. Dunyoda Hanafi mazhabining eng mukammal kitobi e'tirof qilinadi. Badoiyni o'qimagan odam faqih bo'la olmaydi. Shunday zotning avlodlari bugun sharpalardan qo'rqib yuribdi. Axir o'sha zotlarni qoni oqib yuribdi bu birodarlarimizda. Ko'ziga ko'ringan sharpani gapirib, odamlarni o'zi mayli o'zi qo'rqib yurgan ekan. Ha, odamlarni qo'rqitmasin. Odamlar qiladigan ishlari bor. Buni boshida sal yumshoqroq gapirdim, nasihat qildim. Endi ozgina qattiq gapirishga meni majbur qilishyapti, lekin ko'ngillariga olishmasin. Bu qattiq gapirish hammamizning manfaatimiz uchun. Bunaqa vahimalarni ko'tarish erkak kishiga joiz emas. O'zi ayollarga ham yarashmaydi. Hozir meni bilishimcha ayollar emas, erkaklar ko'tarib yurdi masalan. Erkak kişiye mutlaka cahilmez, yaraşmaydı. Ayollar korksa erkekler barıp onge korkma, ben barman deyiş gerek. Hadır erkekler korku yaptı, indi on kim hamaya kıladı onların? Osman'dan Farişte düşüp hamaya kımaydı ki. Bizge erkekler, o şu cahide, bu milletini, bu çegereni, korukçular bizmiz, korkmayınlar, her kanaka şarpayga karşı turamız deyiş gerek. Avval ettim ben, Peygamber aleyhissalatu vesselam, bir günü Medine'de kattık, kıçkarık buldu, rosa kattık.
odamlar çoçu boğanıp gitti. Ve kıçkırık boğan tamonga yürüştü. Şimdi Peygamber aleyhisselam hemmeden oldun turup gitken ekenler de. Yani Bahadır şimdilik şuna kabul edildi. Kahramanlık şuna kabul edildi. Borup vaziyetini örgenip kayıtıp geldiler de yata uğrayınlar. Tinçlik tinçlik dediler. Yani hakiki erkekler yatınlar tinçlik deyiş gerek. Bazı o şey hissiyatka verilgen tabiyyatdaki adamlar adamlarını korkutadı. Doğru mesul. İslam şeriatı bu şeyin natoru. Hareket. Kuplay kuzatamız. İçtimai tarmaklarda bana o yüzden yaklaştık. Haterler, şu troller. Hakikaten yani bloggerlarımızdan kigen sorular. Şular ki dinimizde kana kadar bir baha veriledi mi? Bunlar ki kana kadar cevabgarlı var mı? Xo'p, o'sha hayterlik yoki trolling urinishlari ijtimoiy tarmoqlardagi bugun massaviy informatsiyani odamlarning fikridan bir tomonga burish uchun ishlatiladi. Bular tashkilotlar tomonidan boshqariladi. Juda katta tashkilotlar juda katta mablag' ajratib, trollinglar, hayterlar xuruchlarini tashkil qilishadi. Ko'pincha bunga o'xshagan narsalar cemiyetlerini içi de inkılap uyuşturuş, tüntariş uyuşturuş için amalga aşırıları. Şimdi bu insanda kanaka faktör var, bunge mail var diye. İnsanda meşgul buluşluk ki intiliş faktörü var. Yok ki köprak prasmotor deyimize, köprak kuruş. Adamlar kızık mı, na kızık mı, na real bugün yok ki na adati bugün çıkışlar bilen bunlar sana erişim akçı var. Albatta şeriat nuqtai nazaridan bunday urinishlar joiz emas. İnsonning shaxsiyati bo'lish kerak. İnsan shaxs, jamiyatda o'rni bor. Sizni qachon qidirsam topa olishim kerak. Yoki falan joyda falan odam bor, unga suyansam bo'ladi. Nimaga u shaxs bo'lish kerak? Lekin troll bo'lib olsa, uni aytayotgan gapi bor, lekin bunga kim javob beradi? Shaxs yo'q. Nima bo'ladi? Adamların fikirleri buzuladı ve onge erişken adamlar kurban boladı. Şeriat bunday işlerini münafıklar kılıçligi bilen agahlandırgen. Medine-i Munavvara'da bunak işlerini kigeller bugün. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın peygamberliklerine iman keltirmey, o zatke karşı türlü hıl, fitne fasad, ığva, tuhmetlerini terk etişken. Terk etken adamlarının terk eden gapı halkı içinde yürgen özleri yok. Kim bunga javob beradi? Yo'q. Bu munofiqlik alomati. Va undan tashqari YouTube'da hayterlik, hayterlik vazifalarini qiladiganlar. Haqorat qilib so'kadi, misol uchun. Yoki ochiq yuzi bilan chiqadi-da, faqat so'kish ustiga bloglar yasaydi. Bular musulmonchilikni agar tan olsa, tavba qilish kerak. Musulmonchilikni tan olmasa, masalan, ba'zilar bor. Bilamiz. Mutlaka İslam'dan uzak adamlar pul üçün pulge secde kıladigen, sığınadigen adamlar var. Allah Subhanehu ve Teala'nın mukaddes zeminlerini hakaret kigen, nonnu, kulu bilen teşip atvarıp oynagen. Bunlar iflas, cirkenç nuskalar. Bunlar pul üçün haklagen narsanı satadı. Bunlarda namus yok, mukaddesat yok, kızıl çizik yok. Bunlar haklagen narsasıge tayyar adamlar. Bunun üçün tuhmet, buhtan, hemen narsage tayyar adamlar. Mana shular shu ish bilan shug'ullanyapti mi? Demak, bilingki, bu islom odobidan uzoq narsa. Musulmon odam bunday qilmaslik kerak. Musulmon odam haqiqatlarni haqiqiy yuz bilan ayta olsin. Ayta olmadimi, jim tursin. Agar gapirsang, haqni gapir, bo'lmasa jim tur deganlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Islom ta'limotlarida yolg'onga o'rin yo'q. Islom ta'limotlarida boshqaning nomi bilan boshqa informatsiyalarni tarqatishiga yo'l yo'q. Bu casuslik, bu fitne ve Peygamber aleyhissalatu vesselam El fitneti naimetun la'anallahu men eyqazaha diyenler. Fitne uxlab yotken ilanga okşaydı. Kim onu uyğatsa Allah'ın laneti bulsun diyenler. Bu şey troller, bu şuna kenge hayterler, fitneni uyğatuvçiler. Allah'ın laneti yıkaladı. Allah'ın laneti ne mi uzun? Asan gitme yok. Allah'ın laneti rahmetiden haydaş. O Allah'ın rahmetinden uzaklaşış. En birinci lanetki uçuragan mahluk şeytan bo'ladi. O'shaning uchun şeytan zikir qilinganda la'natullah deyiladi. Şeytan Allah'ın lanetiga duchor bo'lgan. Şeytan rojim degani toshboron qilingan, rahmatdan quvilgan, mardud qilingan hisoblanadi. Shuning uchun
ijtimoiy tarmoqlarda bunaqa hodisalardan, faoliyatdan uzoqroq yurish kerak. Keyingi savol bizga YouTube ijtimoiy tarmoqi orqali keldi. Ya'ni biz obunachilarimizdan Jasmine Trans shunaqa bir geylar shular to'g'risida keyin siz aytib o'tdingiz, mana mashhurlikka intilish uchun o'zini shu ayol qiyofasiga kirgizadigan erkaklar, nozik tabiatlashadigan erkaklar to'g'risida ham gapirib o'tsalar bo'lmaydi. Bu haqda ko'p gapirdik. Qur'oni Karim alohida mana shu hodisalar, mana shunaqangi tabiat bilan shug'ullangan qavmni zikrini Qur'onda zikr qilgan. Ular ayollar qolib erkaklar bilan nikohlanadiganlar. Endi buni ziddi ham bor. Hozir bu ham ommalashdi. LGBT deymiz, to'rtta toifa o'zi. Lesbiyanlar, geylar, biseksual, transsexuallar, transgenderlar. Bular barchasi nima tilda, qanaqa fikrda, qanaqa o'zini, ya'ni oqlash uchun lug'at ishlatmasin, Allohning la'natiga duchor bo'lgan odamlar. Ularni nomini yozib kuzating. Shu dunyoni o'zida xor bo'lmasa nomini boshqa qo'yadi. Ularning o'limi chiroyli bo'lmaydi. Birortasini o'limi chiroyli bo'lmaydi. Shu dunyoni o'zida ularni Alloh taolo xor qilib o'ldiradi. Bu gapni men iymon asosiga suyanib gapiryapman. Endi tekshiring. Shunaqa hayot kechirib yurganlarni o'limini tekshiring. Yaqinda bittasini nima qilishdi? Moskvada bo'laklarga taksis olib borib, bo'laklarga bo'lib, oyog'ini topib olishdi, olib borib kimligini bilishdi. Shunaqa bo'lib chiqdi. Bu ularni ko'zini ochmaydi. Nimaga? Qalbi quplanib bo'lgan. Nomini aytyapsiz. Men nomini aytsam og'zimni chayqab olaman bulardan. Iflos odamlar, nomini tiliga olib bo'lmaydigan odamlar bularni. Endi biz, ya'ni dunyoviy jamiyatda yashayapmiz, o'lim hukmi yo'q. Agar men shaxsiy fikrim, boshqaga buni targ'ib qilmayman. Meni shaxsiy fikrim, agar siz shularga jazo huquqi sizda bo'lsa, qonuniy asosda jazo nimani qo'llaringiz desa, men o'limni qo'llardim deyman. Mana shunaqangi o'xshaganlarga o'lim jazosini qaytarish kerak deb o'ylayman. Shaxsiy fikrim buni. Kimgadir targ'ib qilmayapman buni. O'lim jazosi yo'q bizda hozir, to'ppa-to'g'ri. Dunyoning qaysidir joylarida bor, lekin bu toifalarni o'ldirilmaguncha bular millatni loylaydi, qoralaydi, hamyonni rasvo qiladi. Endi bu gapim kimgadir, ya'ni nam yo'q emas. Ushlab o'ldirmas. Qonuniy asosda jinoiy javobgarlikka tortilib ketadi. Qo'lingizni kir qilmang. Ifloslardan uzoq yurish kerak. Lekin bular iflos odamlar. Hozir yana bittasi o'sha ayollarni kiyimini kiyib olib to'yma-to'y yurganlar. Bular rosa harakat qildi. Meni ular bilan tortishishligimni harakatini qilishdi. Kuzatganlar biladi. PR uchun men ularni ko'lankasiga ko'lankam tushishligidan nomus qilaman. Ko'lankam ko'lankasiga tushishligidan nomus qilaman. Binomus odamlar, kir insonlar. İnsan nomiga dog' tushirgan odamlar. Bularni avlod ajdodimizdan kelajak qiyomatgacha bunaqa ifloslardan bizni Alloh taolo o'zi asrasin. Alloh taolo ularga kifoya qilsin. Hozir eng katta jazoimiz shu. Allohning o'ziga topshiramiz, boshqa imkoniyatimiz yo'q. Yana bizda bir savol bor. Bosh kiyimsiz namoz o'qish, umuman bosh kiyimsiz yurish dinimiz bo'yicha joizmi? Xo'p, bosh kiyim to'g'risida İslom shariati kiyimni, qaysidir kiyimni, bu diniy kiyim, dinga aloqador kiyim deb nomlamaydi. Ahli sunna val jamoada kiyim insonga ziynat sifatida qaraladi. Ziynat. Kiyinish ziynat. Kiyimni go'zal kiyish. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu juda go'zal kiyinardilar. Usmon radhiyallohu anhu eng qimmatbaho kiyimni kiyardilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam 2000 dinor narxlangan kiyimni kiyib namoz o'qiganlar. 2000 dinor 100 ta. 100 tami? 100 ta nisob degan. 2000 dollarni 100 ga ko'paytiring. Ana shuncha kiyim edi u. Ya'ni qimmatbaho kiyimni kiyishlikni zarari yo'q. Zakotini berib qo'ygan bo'lsangiz, chiroyli kiyining gap yo'q, lekin kiyim İslom dinida qandaydir
dinning belgisi sıfatta qaralmaydi. Axloqiy kiyim sıfatta qaraladi. Shuning uchun ro'molni ham jamoat joylarida diniy libos bilan yurish mumkin emas. Ro'mol diniy libos degan odamlarga men raddiya sıfatta aytgandim avvalam. Yo'q, diniy libos degan tushuncha yo'q islomda. Axloqiy libos u. Ro'molni xohlagan o'raydi, uni xohlagan joyda o'rab yurishga haqqi bo'lish kerak. Shu bilan birga doppi ham ziynat. Doppi deymiz biz, o'zi bosh kiyim. Ziynat liboslaridan. Ya'ni Alloh taolo Qur'oni Karimda "Xudu zinatakum inda kulli masjid" degan. Har bir sajdagohda ziynatlaninglar degan. Eng go'zal kiyimni kiyish kerak. Namoz o'qiyotgan odam Allohni ro'barosidagi odam. Allohga ro'baro kelyaptimi? Go'zal kiyinsin. Shuning uchun ulamolar bosh kiyimni ziynat sifatida sanashgan. Hech bitta ulamo aytmagan bosh kiyim ziynat emas deb. Bosh kiyim bo'lsa afzal bo'ladi. Ziynatlanib namoz o'qiyotgan bo'ladi. Bosh kiyimsiz o'qsa namozi makruh bo'ladi. Ko'chada ham albatta bosh kiyim ziynat hisoblanadi. Lekin ba'zi o'rinlarda bosh kiyim siz ishlayotgan ishxonaga, yurgan atrofdagi protokolga to'g'ri kelmay qolsa, siz e'tiqodingizda, tushunchangizda bosh kiyimni ziynat desangizda protokolga amal qilsangiz zarari yo'q. Namoz namoz bo'laveradi. To'g'ri, bosh kiyimsiz. Lekin bosh kiyim bilan bo'lsa savobi ulug'roq. Shuning uchun namoz o'qigan odam cho'ntagiga kichikroq do'ppini solsin. Namoz o'qiganda kiysin. Lekin ko'chada yurganda ishiga taqozo qilishi bo'yicha zarari yo'q. Albatta, unga qarab harakat qilaveradi. Diniy masalalarda aniq bilmay turib, bilaman deb gapiradigan insonlarning javobgarligi qanday? Dolzarb savol ekan. Diniy masalalarda bilmasdan turib gapirish tibbiyot masalalarida bilmasdan turib gapirishdan ko'ra xatarli. Tibbiyot masalasida bir odam kasal bo'lib qoldi, ko'richak. Uyingizga keldi, "Men ko'richak bo'lib qoldim" desa, siz "Men falon kitobni o'qiganman, Google'ni qidirdim, ana ko'richakni olsa bo'lar ekan" deb yotqizib operatsiya qilsangiz nima bo'ladi? Jinoiy javobgarlikka tortilasiz agar to'g'ri operatsiya qilsangiz. Nimaga? Sizda diplom yo'q. Sizda bu insonni inson tajriba quyonchasi emas. Uni kesib, qirqib, o'xshamay qoldi. Ko'moringlar yangi inson kelsin deyishga hech kimning haqqi yo'q. Tibbiyotda din tibbiyotdan ko'ra jiddiyroq, nozikroq. Din masalasida kimda kim bilmasdan gapirsa, payg'ambar sollallohu alayhi va sallamdan bir qancha hadislar bor, jahannamdan joyini tayyorlab olsin deganlar. Imom Termiziyda hadis bor. "Man qala fil Qur'oni bi-g'ayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar" deganlar. Kim Qur'ondan bilmasdan turib, ilimsizlarcha gapirsa, oldin jahannamga tayyor joy qilib olsin deganlar. Chunki to'g'ri jahannamga boradi, chiqmaydi undan degani. Boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La taqfu ma laysa laka bihi ilm." Iliming bo'lmagan narsada ergashma. "Innas sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Quloq, ko'z, qalb har bitta eshitgan, ko'rgan, tushungan narsasidan mas'ul bo'ladi. So'raladi qiyomatda. Dini diyonatdan bilmasdan gapirgan odam shu dunyoni o'zida ikki og'iz savol bersangiz to'xtaydi, javob bera olmaydi. Qiyomatda qanday javob beradi? Gapirib qo'ydi. Qanday javob beradi? Uni gapiga ergashib, "Men shunaqa odamlarni bilaman." Bir odam bir kishiga kelib savol bergan. "Shahid bo'lsam, hamma gunohim kechiriladimi?" degan. "Ha" degan. "Suriyaga borib shahid bo'lsam, hamma gunohim kechiriladimi?" deganda "Ha" degan. U bola ketgan va o'lib ketdi. Ota-onasi yig'lab, ko'z yosh to'kib qoldi. Ana bu odam unga javob beradi endi. Chunki o'zi bilmagan masalalarda bir odamni hayoti bilan o'ynashyapti. Oxirati bilan o'ynashyapti. Juda yomon narsa bu. Din masalasida ba'zilar shunda aytadi: "Xo'p, dinni monopoliya qilib olgan mullalar. Bu noto'g'ri, din monopoliya emas" deydi. Bu o'ta makkorlik. Dinni hech kim monopoliya qilmaydi. Dinda siz ham, men ham bir xilmiz. Lekin bilmagan odam gapirmasin degan gap mantiqan to'g'ri gap o'zi. Misol, boshingizga bir huquqiy muammo tushdi. O'zingiz sudga borib, o'zingiz himoya qilaverasizmi? Konstitutsiyani bilmaysiz, qonun jinoyatni o'qimagansiz, kitob ko'rmagansiz. Risk qilmaysiz. Nima qilasiz? Advokat yollaysiz. Advokatga quloq solasiz. U sizga o'rgatganini gapirasiz. Jim tur desa jim turasiz. Nimaga?
o hukukunu monopoliya qilib oldimi shunda? Yo'q. U mutaxassis. Unga quloq solishimiz mantiqan asosli gap. Tibbiyotda Alloh ko'rsatmasin bugun mana boshiga bir musibat tushib, dard yopishdi bir insonga. O'zini o'zi davolab o'tiradimi? Yo, tibbiyotga uchraydi. Ko'zi kasal bo'lib qoldi, borib operatsiya qildirish kerak. O'zini o'zi operatsiya qiladimi? Yoki ko'z haqida Google'dan qidirib kimdandir davo istaydimi? Yo. Unaqa riskga kirmaydi. Nima qiladi? Tibbiyotga borib o'zini topshiradi. Sizlar o'qigansizlar, 15 yil o'qigansizlar, 20 yil o'qigansizlar, ko'zimni operatsiya qiling deydi. Pulini to'laydi yana. Tibbiyotda bunaqa darajada talab qilinyapti. Endi dinda hech kim pul so'ramayapti. Lekin dindan bilmagan odam gapirmasin. Hadislarni keltirdik, oyatlarni keltirdik. To'xtamay gapirishimiz mumkin. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Buyruq bu. Bilmasang gapir demayapti Alloh taolo. Nima deyapti? Bilmasang ahli zikrdan so'ra deyapti. Biladigandan so'ra deyapti. Hal yastavil ladina ya'lamun val ladina la ya'lamun. Bilgan bilan bilmaganlar barobar bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Bu bunga o'xshagan dalillarni minglab keltirish mumkin va buni ko'proq odamlarga tarqatishimiz kerak. Bugun bundan kim foydalanyapti? Suiiste'mol qilyapti. Asosan yoshlarni to'g'ri yo'lga boshlaydigan ulamolarni gapini obro'sizlantirish uchun trolling urinishlari, hater urinishlari yoki orqa plandagi siyosiy jinoyatchilarning urinishlaridagi gap bu. Ulamolarni obro'sizlantirib, dindan xohlagan odam xohlaganini gapiradigan qilib qo'yilsa, keyin u yoshlarimizni xohlagan paytda jinoyatga olib ketishi mumkin bo'lib qoladi. Buni oldini oladigan yagona usul ulamolarga dinni topshirish bilan bo'ladi. Ulamolar dinni aytsin, ularga xalq ergashsin va natijada o'rtada fitnalar va jinoyatlar oldi olinadi.